Assalomu alaykum qadrli muxlislar, muhtaram tele tomoshabinlar. O'zbekiston telekanalida o'zingni angla tok shousi studiyada men Nigora Karamboyeva. Barchangizga sihat salomatlik tilagan holda ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Harakat hayot demakdir. Bu iborani hammamiz yaxshi bilsak-da, doim ham unga amal qilavermaymiz. Ma'lumotlarga ko'ra, dunyodagi katta yoshli aholining 4dan 3 qismi kam harakat hayot tarziga moslashgan. Bu albatta xavotirli ko'rsatkich, chunki jismoniy harakatlarga yetishmasligi jiddiy xastaliklarga sabab bo'ladi. Bunda kasalliklarning ro'yxati ham ancha uzun. Bugun biz mana shu ro'yxatda oldingi qatorda turadigan kasalliklardan biri osteoxondroz haqida mutaxassislar bilan suhbatlashamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Va bugungi mavzu haqidagi savollar bilan sizlarga murojaat qilishni boshlayman. Avvalo, osteoxondroz kasalligi haqida bizga qisqacha ma'lumot bersangiz. Osteoxondroz kasalligi bu umurtqa pog'onasining degenerativ distrofiya kasalligi bo'lib hisoblanadi. Bugungi tibbiyotning dorzab muammolaridan bittasi. Statistik ma'lumotlarga e'tibor qiladigan bo'lsak, bugungi kunda bizning tibbiyotimizning birlamchi bo'g'iniga murojaat qiladigan bemorlarning aksariyati bu osteoxondroz kasalligi va uning asoratlari bilan bo'lgan kasallar murojaat qiladi va umuman olganda osteoxondroz va uning asoratlari bugungi kunda bemorlarning nogironligiga olib keladigan asosiy omillardan bittasi hisoblanadi. Osteoxondrozning sababi va uning umuman kelib chiqishiga e'tibor qiladigan bo'lsak, birlamchi bu umurtqa pog'onasi orasida diskning mikro jarohatlar natijasida yorug'lar paydo bo'ladi va undagi suyuqlik miqdori kamayishni boshlaydi. Natijada disk balandligi pasayib, kasallik keyinchalik uning atrofidagi demak tuzilmalarga, ya'ni bo'g'imlarga o'tadi hamda sekinlik bilan nerv tuzilmalariga o'tishi mumkin. Osteoxondroz demak umurtqa pog'onasini agar biz ko'radigan bo'lsak, asosiy uchraydigan joylar bu bel osteoxondrozi va bo'yin osteoxondrozi bo'lib hisoblanadi. Sababi umurtqa pog'onasining shu bo'limlarida maksimal ravishda harakatlanish kuzatiladi va maksimal ravishda og'irlik natijasida disklarning travmatizatsiyasi kuzatiladi. Kam holatlarda, demak, ko'krak sohasida ham osteoxondroz kasalligi uchrashi mumkin. Demak, umuman olganda osteoxondrozlar bir nechta bosqichda kechadi. Agar biz hozir bosqichlarni birma-bir aytib o'tishni, men o'ylaymanki, Kamoliddin Nuriddinovich Jumanov tasniflab, ta'riflab bersa. Juda soz. Demak, sizni monitor oldiga taklif qilamiz va osteoxondrozning bosqichlari haqida suhbatlashamiz. Demak, agar osteoxondroz 4 bosqichdan iborat. Birinchi bosqichda umurtqaralar disklarda suv miqdori kamayishi hisobiga degenerativ o'zgarishlar paydo bo'ladi va bu darajada bel sohasida agar bo'lsa yoki bo'yin sohalarida avru paydo bo'lishi mumkin noto'g'ri harakatlardan keyin. Ikkinchi bosqich bu protruziya deymiz. Demak, bu disk orqa miya kanalga migratsiya bo'lib, orqa miya kanal nervlarini siqish boshlaydi va ba'zan bu darajada qo'llarda yoki oyoqlarga avru berish mumkin umurtqadan bo'ylab. Keyingi daraja bu disk churrasi deymiz. Mana bu katta disk churrasi chiqib, bu endi asoratlangan daraja. Demak, bu darajada osteoxondrozning asoratlari paydo bo'ladi. Bu oyoqlarda, qo'llarda harakat susayish, ozgina noto'g'ri harakatlardan keyin kuchli og'riq bo'lish va meditsina tilida falaj, parez deymiz, falajlar paydo bo'lishi mumkin va bu darajada juda katta amaliyot qilishga to'g'ri keladigan daraja. Keyingi daraja bu osteofit, bu oxirgi darajasi. Bu darajada umurtqalar bir-biriga yopishib osteofit paydo bo'ladi. Bu darajada reabilitatsion davolash usullari qo'llanadi. Agar qo'shimchangiz bo'lsa, marhamat. Qo'shimcha sifatida aytmoqchimanki, hamma vaqt ham bu bemorlarda 4 bosqichni boshdan kuzatmaydi, o'tkazmaydi. Bemor o'sha birinchi, ikkinchi bosqichda o'sha kasalligini tushunib,
davolashga o'tib ketsa, demak 3-4 darajagacha kasallik o'tmaydi va biz bemorni davolashi va reabilitatsiyasini tezroq amalga oshirishimiz mumkin va oson amalga oshirishimiz mumkin. Men aytmoqchimanki, 3-4 darajasida jarrohlik amaliyotini oldini olish shansi ham bemorlarda bor. Oldini olishda ko'pincha bizga mana oddiy inson sifatida aytishim mumkin belgilar va sabablar yordam beradi. Ya'ni qanday kasallikdan keyin osteoxondroz bo'lishi yoki qanday belgilar orqali mana shu kasallik rivojlanib borayotganini bilsak osonroq bo'ladi. Keling, hozir sabablar haqida gaplashsak. Demak, sabablari bu juda ko'p sabablari bor, lekin aytib o'tadigan bo'lsak, hozir kompyuter asri bu paytda mana kompyuter ko'p o'tirgan hisobiga, noto'g'ri o'tirishi hisobiga bo'yin sohasiga va bel sohasiga ko'p yuklama tushadi. Masalan, mana rasmda ko'rsatilgan mana noto'g'ri o'tirishi hisobiga 3 kilo tushish kerak. To'g'ri o'tiradigan bo'lsa 3 kilo tushadigan og'riq 18 kilo tushadi, demak bo'yin qismiga. Bu olib keladi disklarga nagruzka ko'payishi hisobiga degenerativ o'zgarish paydo bo'lishi ehtimoli bor. Og'ir yuk ko'targan paytlarda ham mashinaqangi umrtaga. Demak, u ham sabab bo'lishi mumkin. Na, u ham sabab bo'lishi mumkin, mashinalarga olib kelishi mumkin. Umuman tadqiqotlar olib borilganda, agar ba'zi bir tadqiqotlar ko'rsatadiki, ikki xil guruh odamlarda bu narsa bo'lishi mumkin. Birinchi guruh bu juda og'ir mehnat bilan shug'ullanadigan kishilarda va ikkinchisi gipodinamiya holatida bo'lganlar, ya'ni kam harakat, ofisda ishlaydigan odamlarda, ya'ni kam harakat bo'lgan odamlarda osteoxondroz kasalligining ko'proq uchrashi kuzatilgan. Buni ilmiy tadqiqotlar ko'rsatib berib turibdi. Demak, bu sabablar, belgilar qanday bo'ladi? Birinchi, ikkinchi darajasida odatda o'sha bo'yin osteoxondrozi bo'lsa, bo'yin sohasida og'riq va sal harakatda yelkaga berib turadigan og'riqlar. Bel sohasidagi agar osteoxondroz bo'lsa, unda bel sohasidagi og'riq va ko'proq yonbosh tomoniga yoki dumba ustiga vaqt-vaqti bilan berib turgan og'riqlar, bu birinchi, ikkinchi darajasiga xos bo'lgan belgilar. Uchinchi darajasida endi aniq o'sha nerv siqilgandan keyin bo'yin sohasida bo'lsa, qo'lida og'riq paydo bo'lishi yoki orqa meni siqilishiga olib keladigan bo'lsa, o'tuvchi qanaqadir qo'l oyoqlarda harakatlarning ma'lum bir vaqtda yo'qolib qolishi. Oyoqda bo'lsa, ko'p holatlarda oyoqning yon tomondan yoki orqa tomondan og'riq, o'sha nerv qisilgan nerv bo'ylab og'riqning paydo bo'lishi. Lekin u darajaga ham bormaslik kerak. Bo'yinda yoki belda yoki ko'krak sohasida og'riq paydo bo'lganda, bu qanaqadir noxush belgini his qilib, demak, mutaxassisga murojaat qilish kerak bo'ladi. Homiladorlikda ham shunday o'zgarishlar bo'ladimi? Umuman olganda, qo'shimcha ayol o'zi bilan doimiy tarzda o'sib boruvchi yukni ko'tarib turgan paytda og'irlik natijasida disklarda mikrotravmatizatsiya paydo bo'lishi mumkin va unda belida og'riqlar bo'lishi mumkin. Lekin agar o'sha homilador ayolimizda homilador bo'lgungacha sog'lom turmushini kechirib yurgan odamlar, rioya qilib yurgan odamlarda o'sha osteoxondroz bo'lmagan paytda bunaqa holatlar kamroq uchraydi. Baribir xohlaysizmi, xohlamaysizmi, og'ir yukni ko'tarib yurish bu belga o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Demak, o'zgarishlar bo'ladi. O'zgarishlar kuzatilishi mumkin. Lekin homiladorlik osteoxondrozni olib keladi degan tushuncha bu juda xato tushuncha. Vaqtinchalik qandaydir o'zgarishlar. Vaqtinchalik o'zgarishlar. Rahmat. Mana hozir yuqorida aytdingizki, yoki kam harakatlikdan yoki jismoniy yuklamani noto'g'riligidan rivojlanishi mumkin deyapsiz. Ko'proq qaysi kasb egalarida uchraydi? Bular ko'proq o'sha zavod fabrikalarida ishlaydigan, og'ir mehnat qiladigan yoki haqiqatan ham og'ir yuk ko'taradigan odamlarda ko'proq uchraydi, chunki aytdik, asosiy sabab osteoxondrozi kelib chiqishi bu umurtqalar aro diskining travmatizatsiyasi. Demak, qancha ko'proq biz unga yuklama bersak, shuncha, demak, diskda ko'proq jarohat paydo bo'lib, osteoxondroz kasalligining rivojlanishi keskinroq kechadi bunaqa odamlarda. Endi tavsiyam bunaqa guruhdagi odamlarda
o'zini me'yorini bilib yukni ko'tarish, masalan, qanaqadir moslamalardan foydalanish yoki to'g'ri yukni ko'tarish qoidalarga amal qilish kerak bo'ladi. Chunki egilib bir kilo yuk ko'tarilganda u umurtqa pog'onasiga 5 kilo, 6 kilogacha yukni ko'targandaqa og'irligi tushadi. Demak, o'tirib ko'tarish kerakmi? O'tirib umurtqa pog'onasini tik holatda turib ko'tarish kerak bo'ladi. Keyingisi kam harakat qiladigan odamlarda ko'proq uchraydi dedik, chunki ularda kam harakatlikdan umurtqalar atrofidagi mushaklarning kuchsizligini biz sezamizda va mushaklar kam rivojlangandan keyin yuklanma ko'proq disk va umurtqa tanalariga keladi va agar ular ish davomida qanaqadir jismoniy mashqlar bilan shug'ullanib tursa, har bir soatda 5 minut masalan shug'ullanib tursa, bu holatni oldini osteoxondroz rivojlanishini oldini olgan bo'lardi. Keyingi guruh umuman osteoxondrozga duchor bo'ladigan bular biz professional sport bilan shug'ullanadiganlar. O'sha shtangistlarda bo'lishi mumkin. Endi biz hozir sport bilan fizkulturani ajratib olishimiz kerak, chunki sport bu professional shug'ullanadigan shu ish sifatida qabul qilish kerak. Fizkultura bu soppa-sog' odamlar o'zini sog'lom turmush tarzidagi bajarish kerak bo'lgan qanaqadir muolajalarni ma'lumot shu tarzda tushunib olish kerak bo'ladi. Qaysi yoshda osteoxondroz ko'proq uchraydi? Odatda o'rta yoshdan katta bo'lgan odamlarda osteoxondroz kasalligi ko'proq uchraydi, chunki xohlaymizmi, xohlamaymizmi, insonning qarish protsessi o'rta yoshdan keyin boshlanadi va undagi umuman olganda organizmdagi suyuqlik miqdori, suv miqdori pasayishi boshlaydi. Natijada o'sha boylamlar va disklardagi elastiklik xususiyati yo'qoladi va shu elastiklik xususiyati yo'qolgandan keyin qanaqadir og'irlik yuklamalar o'sha osteoxondroz diskning jarohatlanishiga keladi. Lekin oxirgi tadqiqotlar ko'rsatib turibdiki, balkim bu sog'lom turmush tarzini inkor qiladigan yoshlarda ham osteoxondroz kuzatilib, o'sha osteoxondroz va uning asoratlari kuzatilib turibdi. Xalqimizda o'zi osteoxondrozdan avval tuz yig'ilibdi deyishadi yoki borib misol uchun shifokorga uchrashdim, osteoxondroz tashxisini qo'ydi desa, yaqinlar, oila a'zolari ko'pincha yoki tanishlarimiz eshitsa, demak umurtqaning atrofida yoki suyilida tuz yig'ilibdi, osteoxondroz demak tuz yig'ilgan xastalik deb bilamiz. Bu qanchalar to'g'ri? Qanaqadir haqiqatga yaqinroq gap bo'lib hisoblansa ham bo'ladi, tuz yig'ilmaydi. Aksariyat holatlarda teskarisi, diskdagi va boylamlardagi suv qochib ketadi, o'sha joydagi minerallar haqiqatdan ko'payib qolishi mumkin va sekin-sekin bilan kalsiy yig'ilib, o'sha joyda biz disklarning qotib qolishi yoki boylamlarda kalsiy tuzlarning yig'ilib qolish holatlari ham kuzatiladi. Hozir mana kalsiy yig'iladi deyapsiz. Demak, bu yerda kalsiy yetishmasligi bo'lmaydi. Suyaklar bilan bog'liq xastalik bo'lsa, biz har doim kalsiy ichish kerak, kalsiy ichsak suyaklarimiz mustahkam bo'ladi deymiz. Bu yerda aksinchami? Bu yerda men hozir sizga tushuntiraman. Disk jarohatlangandan keyin umurtqa segmentida haddan ko'proq harakat paydo bo'ladi. Disk me'yordan ortiqcha umurtqani harakatlanishni cheklab turadi. Demak, ko'proq harakat bo'ldimi, organizm harakat qiladi shu patologik ko'proq harakatni kamaytirishga va natijada boylamlarda kalsiy yig'ilish boshlanadi. O'sha joyda gipertrofiya bo'lib, osteofitlar yig'ilib, shu joyda harakat qiladi, organizm o'zi kompensator demak tarzda shu harakatni kamaytirishga harakat qiladi. Natijada boylamlarda va bo'g'imlarda ko'proq o'sha kalsinatlarning yig'ilishi kuzatiladi. Yana suyaklanish protsessi boradi bu joyda. Tushunarli. O'shuning uchun bu joyda kalsiy. Bu organizmdagi kalsiy miqdorining ko'p yoki kamligiga bog'liqligi joyi yo'q. Harakat qiladi organizm, o'sha kalsiy nimani o'sha joyda yig'ilishiga. Rahmat. Va yuqorida aytdingizki, osteoxondroz umurtqani har bir pog'onasida uchrashi mumkin dedingiz. Ya'ni bo'yin sohasida, bel, qay biri
xavfliroq? Endi osteoxondroz bo'yin sohasida bo'ladimi yoki ko'krak sohasidami, bel sohasidami? Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, o'sha bemorning hayot sifatini keskin yomonlashtiradi. Endi men hozir 1-2 darajasini gapirib turibman. Agar asoratlarini oladigan bo'lsak, albatta bu bo'yin sohasida va ko'krak sohasidagi osteoxondroz va uning asoratlari ko'proq orqa miyaning ezilishiga yoki siqilishiga olib kelganda, unda falaj holatlari, chanoq organlar disfunksiyasi, ya'ni o'sha hojaga chiqa olmaslik holatlarini ya olib kelishi mumkin. Bel sohasidagi osteoxondroz ham bu olib kelishi mumkin, lekin juda kam holatlarda demak, bunaqa og'ir asoratlarga olib kelishi mumkin. Rahmat, savollarimga batafsil javob berganingiz uchun. O'zbekiston telekanalida O'zingni angla tokshousi davom etadi. Bir necha soniyadan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Biz bilan birga qoling. Aziz teletomoshabinlar, biz bugun osteoxondroz xastaligi haqida suhbatlashyapmiz va men navbatdagi savollar bilan mutaxassislarga yuzlanaman. Ayting-chi, osteoxondroz tashxisini qo'yish uchun qanday tekshiruvlardan o'tkazasiz? Qo'shimcha tekshirish usullarini faqatgina mutaxassis klinik ko'rovidan keyin belgilanishini men tavsiya etardim. Bemorlarga o'zidan o'zi borib, masalan, hozir kompyuter tomografiya, MRT apparatlari umuman olganda respublikamizda juda ko'p bo'lganligi sababli borib boshqa joyini MRT qildirib, boshqa kasallikdan davolanib yurgandan ko'ra oldin mutaxassis ko'rigida bo'lib, mutaxassis belgilagan sohani MRT qilgan, MRT yoki MCT qilishni bemorlarga tavsiya qilgan bo'ladi. Demak, 2 marta pul to'lamaslik uchun oddiy qilib aytganda, pul to'lashmaydi, aniq diagnoz qo'yib, to'g'ri davoni tanlash uchun. Ba'zi paytlarda ham MRT, ham rentgen buyurasizlar. Buning sababi nimada? Nima aytib o'tmoqchimanki, bugungi kunda 100% diagnoz qo'yadigan tekshirish usulini o'zi yo'q. Ko'p holatlarda, masalan, MRT bizaga o'sha yumshoq to'qimalar, disk holatini yoki orqa miya holatini ko'rsatadigan bo'lsa, suyakni ko'rsatadigan tekshirish usuli bu rentgen va MCT bo'lib hisoblanadi. O'shaning uchun ham ba'zi holatlarda davolash taktikasini tanlash uchun yoki ma'lum bir aniqlik kiritish uchun bemorga qo'shimcha tarzda biz rentgen yoki MCT MRTga qo'shimcha qilib tavsiya etishimiz mumkin. Yoki MCTga qo'shimcha ravishda MRT qildirishni biz tavsiya berishimiz mumkin. Masalan, umurtqa pog'onasidagi nostabillikni aniqlash uchun funksional rentgenografiya daqiq ko'rsatib beradigan, biz uni eski metod deb hisoblasak ham, lekin bugungi kunda yakka yagona funksional o'sha nostabillikni ko'rsatib beradigan usul bu funksional rentgenografiya bo'lib hisoblanadi. Lekin rentgenda biz disk chiralasini ko'rmasligimiz mumkin, boshqa o'zgarishlarni bizga MRT ko'rsatib beradi. Qanaqadir bizga kompleks ravishda aniq bir diagnoz qo'yish uchun ko'p holatlarda qo'shimcha ravishda u yoki bu usulda biz tavsiya etamiz. Mana hozir bu yerda suratlarni ham olib kelgansiz. Bu yerda osteoxondroz ko'rinyaptimi? Mana albatta biz magnit rezonans tomografiyani ko'rib turibmiz. Bu yerda biz sog'lom diskni ko'rishimiz mumkin mana. Va xuddi shundoq jarohatlangan kasal diskimiz tushurani ko'rishimiz mumkin. Mana. Demak, bu yerda yaqqol ko'rinyapti o'zgarishlar. Yaqqol ko'rinyapti. Bu yerda yaqqol ko'rinsa, demak rentgen qilish kerak emas. Bu holatda qo'shimcha qanaqadir tekshiruv usullari tavsiya etilmaydi. Bu holatda MRTni o'zi kifoya bo'lib qoladi. Tashxis qo'yish uchun va keyingi davolash taktikasini belgilab berish uchun MRTning o'zi ham kifoya bo'ladi. Umurtqa pog'onasi siljishi hozir Abdurahmon Vallayevich aytganlaridek siljishi bo'ladi. Bu MRTda ham ko'rinadi. O'sha MRTda ko'ringanda biz aytganlaridek qo'shimcha funksional rentgen metodidan foydalanamiz. Demak, mana shu tekshiruvlarni ishlatgan holda sizlar to'g'ri tashxis qo'yasizlar. To'g'ri tashxis bizga to'g'ri davoni ko'rsatib beradi. Shu haqda aytmoqchiman, davolash choralari nimalardan iborat? Davolash chorasi albatta osteoxondrozda biz 2 metoddan foydalanamiz. Bu birinchisi konservativ va ikkinchisi xirurgik jarrohlik metodidan. Konservativligi bu asosan dori darmonlar,
fizkultura, LPK mashqlaridan foydalanish va fizioterapiyalardan foydalanamiz. Undan tashqari jarrohlikda biz tradition, ya'ni an'anaviy mikrodiskektomiya usulidan foydalanamiz va kichik invaziv metodlardan foydalanamiz. Invaziv metodlardan biri bu bizda qo'llaniladigan radiochastotniy ablyatsiya deydi. Bu mana Cosmo degan apparatimiz bor. Shu orqali biz amalga oshiramiz. Bu bizning yangi metodlarimizdan biri hisoblanadi. Bu nima beradi? Bugungi zamonaviy dunyo miqyosidagi zamonaviy usullardan bittasi bo'lib hisoblanadi. Ko'rsatib bering. Demak, radio to'lqinli ablyatsiya apparat bizga o'sha radio to'lqinlarni generatsiya qilib beradi. Bu metodikada asosiy va maqsad og'riq sindromini bartaraf etish. Ya'ni osteoxondrozning 1-2 darajalarida bugungi kunda bu metod dolzarb metod bo'lib hisoblanadi va effektivligi juda yuqori. Ikki xil usulda radio to'lqinli ablyatsiya bajarish mumkin. Birinchisi bel og'rig'i bo'lganda yoki bo'yin og'rig'i bo'lganda, bunda nina bilan mahalliy og'riqsizlantirish ostida maxsus nina bilan kirib, o'sha og'riq berib turgan nerv kuydiriladi. Bu nina apparatga ulanadi. 2 minut ichida nerv kuydiriladi. Nechta nerv jarohatlangan bo'lsa, 3-ta 4-ta nerv jarohatlangan bo'lsa, shu nervlarda denervatsiya, demak, muolajasi bajariladi. Ikkinchi metodikamiz oyoqda og'riq bo'lib turib, kichkina disk churralar bo'lgan holatda biz kirib, demak, bu gangliyada neyromodulyatsiya muolajasini bajaramiz va muolajamizdan keyin bu nervning sezuvchanligi keskin pasayadi, og'riq sindromi yo'qoladi. Yana yangi metodikalardan bittasi shu apparat yordamida, radio to'lqinli ablyatsiya yordamida biz nina bilan kichkina disk churralarda kirib mahalliy og'riqlantirish ostida diskning hajmini kamaytiramizda va unda ham demak disk churrasi o'lchami pasaygandan keyin anchagina og'riq sindromi pasayishi kuzatiladi. Lekin aytib o'tmoqchimanki, hamma disk churralarida ham yoki hamma osteoxondrozning asoratlarida ham bu metodika foyda bera olmaydi. Faqatgina o'zining ko'rsatmasi bo'yicha bajarilganda biz xohlagan natijani yoki yaxshi natijaga erishishimiz mumkin bo'ladi. Qarshi ko'rsatmalar to'g'risida gapirmoqchiman. Qachon qilish mumkin emas bu metodikani? Demak, qarshi ko'rsatma asosan bu infeksion bemorda infeksion kasallik bo'lsa, isitmasi yuqori bo'lsa va og'ir darajali anemiya bo'lgan holatlarda bu davolash usuli qo'llash demak mumkin emas, qarshi ko'rsatma bo'lib hisoblanadi. Demak, hamma narsa individual baribir. O'sha tekshiruvlardan keyin hamma narsa individual, lekin baribir qonun qoidalari bor. Har bitta osteoxondroz bilan kasallangan bemorni qanaqa davo usulini o'tkazishga ko'rsatmasi bor. Bugun studiyamizda mehmonimiz bor. Agar ruxsat bersangiz, ularga yuzlansak. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Marhamat, o'zingizni tanishtirsangiz. Men Madiyarova Ma'mura. Shu kasallik bo'yicha ancha yillardan beri qiynalib yurardim. Keyin neyroxirurgiya ilmiy markaziga borib, shu operatsiyasiz davolanishni eshitib bordim. Davo topdim. Hozir og'riqlar qoldi. Ancha yaxshiman. Hozir to'xtang. Davolanishdan oldin menga aytingchi, sizni nimadan boshlandi? Chunki yuqorida shifokorlar aytishdi, og'riq bilan boshlanadi, odam o'zini karaxt sezadi, qandaydir bo'yinda yoki belda. Sizda osteoxondroz qayerda? Belingizdami, bo'yningizdami? Osteoxondroz belimda bo'lgan. Oyog'imga bergan, belim og'riydi. Oyoqda uvish bo'ladimi? Bo'ladi. Og'riydimi? Uvish bo'ladi, og'riq ham bo'ladi. I belimda. Shundan keyin siz shifokorga murojaat qildingiz. Shifokorga murojaat qildim. Keyin og'riq qoldirish uchun dorilar ichib yurdim, foydasi bo'lmadi. Keyin shu neyroxirurgiyaga bordim. Hozir demak, davolanib chiqdingiz. Qaysi davo chorasini qo'lladingiz? Demak, bemorimizga radio to'lqinli ablyatsiya bilan fasetkalarni denervatsiya qilib va o'sha orqa miya ildizchalarini modulyatsiya qilib, og'riq sindromini qoldirib berdik.
Hozir o'zingizni qanday his qilyapsiz? Hozir yaxshi. Oyoqlaringiz og'rimayaptimi, bo'shmayaptimi? Yo'q, og'rimayapti, yaxshi. Fe'llaringizchi? Yaxshiman. Juda yaxshi. Tabassumingizdan bilib turibman yaxshiligingizni. Har doim sog' bo'ling. Har doim kayfiyatingiz yaxshi bo'lsin va albatta sizning nomingizdan shifokorlarga minnatdorlik bildiramiz. Shaxsan o'zim ko'p hollarda eshitaman. Belimiz yoki bo'ynimiz bezovta qilsa, nevropatologlar blokada qilishadi. Endi xalq tilida blokada deymiz, bilmadim, balki sizlarda qandaydir termin bordir. Shu davolash chorasidan ham foydalanasizlarmi? Albatta, bizga konservativ yo'llarimizdan bittasi bu mana shu blokada yo'llar metodidan foydalanamiz. Bu ham dori-darmon yo'li bilan, uni faqat o'zi emas, qo'shimcha unga fizioterapiyalar qo'shiladi, LFK gimnastikalar qo'shiladi. Albatta, shu dori-darmonlar bilan birgalikda olib borilganda birinchi, ikkinchi stepen umurtqa diski grijalarida yaxshi foyda beradi. Demak, og'riqni oladi. Og'riqni oladi, albatta. Mana hozir o'zingiz ham aytdingiz, LFK dedingiz, umuman olganda osteoxondroz tashxisi qo'yilganda manual terapiyadan, massajdan foydalansa bo'ladimi? Albatta, bu kasallikni davolashda birinchi, ikkinchi bosqichlarda manual terapiya davolashni bitta metodidan foydalansa bo'ladi, albatta. Lekin 3-chi, 4-chi bosqichlarda biz manual terapiyadan foydalanmaymiz. Bunda biz yoki abulyatsiya qilamiz yoki mikrodiskektomiyadan foydalanamiz jarrohlik metodlaridan. Chunki 3-chi, 4-chi darajada manual terapiya o'sha chiqib turgan disk churrasini o'lchamlarini kattalashtirishi mumkin yoki o'sha disk churrasini migratsiya qildirib, bemorning ahvolini keskin og'irlashtirish mumkin. O'shaning uchun ham biz manual terapiyani faqatgina osteoxondrozning 1-2 bosqichlarida tavsiya etamiz. Gimnastikachi? Gimnastika ham xuddi shunday, 1-2 bosqichlarida tavsiya etamiz, lekin 3-4 bosqichda siz o'zingiz tasavvur qiling, bemorda kuchli og'riq bo'lgan paytda unga gimnastika tavsiya qilsangiz, kasal holati qimirlaganda og'riydi. Bu gimnastika bizga ahvolni og'irlashishiga olib kelishi mumkin. Og'riq sindromini kuchayishiga olib kelishi mumkin. O'shaning uchun biz davolash gimnastikasini masalan, jarrohlik amaliyotidan so'ng 2-chi kundan boshlab tavsiya qilamiz bemorga. 3-chi, 4-chi darajada. Butun dunyoda rivojlangan bir usul bor, ko'p eshitaman bu haqda, igna bilan davolash. Ishlatsa bo'ladimi, qo'llasa bo'ladimi? Bu ham har bir bemorga individual yondashuvga agar e'tibor qiladigan bo'lsak, unda ham osteoxondrozning 1-2 darajasida bu metodikalar qanaqadir o'zini foydasini ko'rsatishi mumkin, lekin disk churrasi chiqib turgan paytda uni toki olib tashlamasangiz, siz og'riq sindromidan bemorni qutqarib bo'lmaydi. O'shaning uchun 3-4 darajada igna terapiyasi deyarli darajada foyda bermaydi. Savollarimga batafsil javob berganingiz uchun barchangizdan minnatdorman. Bugun studiyamizga tashrif buyurgan mehmonimizga ham alohida katta rahmat. Sog' bo'ling. Abdurahmon aka, sizni yana o'rindiqqa taklif qilaman va suhbatimizni davom ettiramiz. Albatta, har bir suhbatimizga yakun yasayotganimizda profilaktika haqida suhbatlashamiz. Osteoxondrozni profilaktikasi mavjudmi? Osteoxondroz asoratlarining profilaktikasi mavjud. Birinchi navbatda bu sog'lom turmush tarzi. Bekorga bugun davlat siyosati darajasida sog'lom turmush tarzi ko'rilib turgan emas. Chunki qanchalik bizning respublikamizning aholisi sog'lom turmush tarziga rioya qilsa, shunchalik demak bemorlarning mutaxassislarga yoki shifokorlarga bo'lgan murojaati kamayadi. Shu jumladan osteoxondrozda ham, uning asoratlarida ham. Sog'lom turmush tarzi yoki uning asoratlarini olish deganda nimani tushunadi? Birinchi navbatda bu to'g'ri ovqatlanish. Ikkinchi navbatda bu badan tarbiya. Uchinchi navbatda bu jismoniy mashqlar bilan shug'ullanish va ortiqcha vazndan istisno qilish kerakki, o'zini vazniga qanchalik vazn ko'p bo'lsa, shunchalik umurtqa pog'onasiga demak, yuklama ortib boraveradi va osteoxondroz va uning asoratlari ham shunchalik tez tarzda rivojlanib boraveradi. Asosiy profilaktikasi mashqlardan iborat.
Rahmat Abdurahmon aka, bugungi suhbatimiz qiziqarli, kerakli suhbat bo'ldi, chunki ba'zi hollarda biz qandaydir og'riqlarga yoki organizmda bo'layotgan o'zgarishlarga e'tibor bermaymiz, vaholanki agarda osteoxondrozni siz aytgandek birinchi bosqichida shifokorga vaqtida kelinsa, juda ham oson davo topsa bo'lar ekan. Shuni tushuntirib berganingiz uchun sizga va albatta barcha hamkasblaringizga rahmat deymiz. Kelajakdagi barcha ishlaringizda omad, zafar yor bo'lsin. Sog' bo'linglar. Rahmat. Bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Savollaringiz, takliflaringiz bo'lsa, elektron manzilimizga xat yo'llang, biz javob berishga harakat qilamiz. Bir haftadan so'ng O'zbekiston telekanalida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.